Assalomu alaykum barcha barchaga. Kanalımız obunachilari va mehmonlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, like tugmachasini bosib, podpisatsiya bo'lishni unutmang. Va biz bugun mana shunday yozgi ko'ylakni tikishni o'rganamiz. Boshladik. Buning uchun biz materialni 2 buklab olamiz. 2 buklab olganimizda materialimiz taxminan 30-35 sm bo'lish kerak. 35 sm'ni biz buksa aylanasini 4'ga bo'lib va 8 sm qo'shib belgilab olamiz. Va bu yerda biz ko'ylak uzunligini belgilaymiz. Bo'yin aylanasiga 9 sm oldim. Chunki ko'ylagimiz kengroq bo'ladi. Old fasoni qiyalatib o'lchaganimizda 15 sm va biz uni birlashtirib olamiz. Dumaloq shaklda. Siz yana o'zingiz xohlagan shaklda qilishingiz mumkin. 3 sm'ni belgilab olib, pastga 6 sm tushamiz. Ko'ylagimizning yengi o'zidan bo'ladi, o'zidan chiqqan bo'ladi. Bu yerda biz bel uzunligining yarmini olib olamiz, 22 sm va to'g'ri chiziq chizib olamiz. Ko'krak kengligini 2ga bo'lib, nuqta belgilaymiz va 4 sm tashab, yetishgani uchun to'g'ri chiziq chizib olamiz. 3 sm pastga chizamiz. Bu yerda bel uzunligini o'lchab chizib olamiz. Bel aylanasini 4ga bo'lib 4 sm zapas qo'shib belgilab olamiz. Ko'krak aylanasini ham va buksa aylanasini ham xuddi shunday qilamiz. Pastga 18 sm tushamiz. To'g'ri chiziq chizib olamiz. Yelkalarimizni ham birlashtirib olamiz. Buksa aylanamizni ham 4ga bo'lib 4 sm qo'shib chizamiz. 20 sm pastga tushib, yengni chizib olamiz va birlashtirib chiqamiz nuqtalarni. Va kesib olamiz bichib. Bu ko'ylagimizning old qismi edi. Old qismida 2ta yon chokidan ko'krakgacha bo'lgan vetchka bor. Biz bu vetchkani ko'ylagimizning orqa tarafiga bo'lavqalar yordamida o'tkazib olamiz. Vetchkani o'tkazishda juda ham aniq o'tkazish kerak. Shunda vetchkamiz chiroyli chiqadi. Bu lavkalar yordamida belgilab olgan chiziqlarimizni birlashtirib chiqamiz. Va mana ikki buklov holatida vetchkani mana shunday bu lavka bilan birlashtirib qo'yamiz va ko'ylagimizni old qismini materialga qo'yib, ko'ylagimizni orqa qismini ham xuddi shunday qilib bichib olamiz. Bu vetchkani bo'lavqalab qo'yganimizdan maqsad ko'ylagimizni orqasi tikilgandan keyin uzun bo'lib qoladi. Shuning hisobiga biz vetchkani mana shunday qilib keyin materialga qo'yib bichamiz. Mana materialimizni yana 2 buklab olib, ko'ylagimizning old qismini qo'ydik. Mana bu vetchkani to'g'risidagi material xuddi mana shunday turadi. Bu bizani ko'kragimiz hisobiga. Va biz bu yerda ko'ylagimizni pastiga e'tibor bersangiz, dumaloq shaklda qildik. A ko'ylagimizning orqa qismini esa tepadan pastga 5 sm tushib mana shunday dumaloq shaklda yana chizib olamiz. Mana 5 sm. Va qolgan joylari xuddi ko'ylagimizning old qismi qanday bo'lsa, shundayligicha chizib olib materialimizni bichib olamiz.
Ko'ylagimizni bichib oldik. Endi yeng qismiga manjet qilamiz. Manjet uchun 40 cm'ga 8 cm uzunlikda 2 manjet bichib olamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosishni unutmang va izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim va bizni kanalimiz rivojlanishi uchun hissangizni qo'shing. Xayrli va barakali kun tilab qolaman hammangizga. Sog' salomat bo'ling.